Bugungi navbatdagi trend futbolkani o'zi Nike firmasidan, brendidan, materiallari ham zo'r, ultra холодок, chempioni desa ham bo'ladi. Manzilimizni bilasizlar, Abu Saxiy Center, 2 etaj, B20, Fiorenti Milano do'koni. Hammaga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ko'ringlarchi, bitta baho beringlarchi, layk faqat. Вообще chempion ekan, modellari ham. Akalarim, bular kichkina razmer emas, bular katta razmerlar. 4 XL dan boshlanadi, 8 XL gacha. Lekin materiallari вообще zo'r. Shoshilamiz, ko'p emas bular. Ozgina. Buni, если что, tagiga ham ishton qilib bera olaman. Kesanglar, bor ishton, отдельно trikolar. Lekin sifatiga umuman gap bo'lishi mumkin emas. Bilasizlar, o'zi nima olib turishimizni. Mana. Katta katta razmerlar. Zo'r firmani brendi. Oq bilan qora faqat. Narxlari ham законный bularni. Narxini aytmayman. Bu anaqa bo'lsin, секрет bo'lsin. Salomat bo'linglar, o'zinglar ehtiyot qilinglar. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin.